Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibinde bulup atkan muhim haberlerine huzurunla sunuş kutlayışımız. Kınav istiklalar ekranımızı bulsun. Xitay Ömer Bekali'nin dadısını şehit kıldı. 19. Oktyabr Xitay tecavüzkileri Ömer Bekali'nin dadısını şehit kılganlığı malum oldu. Xitayning Uyg'ur, Qozoq qatorliq millatlarni qayta tarbiyalash nomidagi lagerlarga qonunsiz qamab, u joyda qamalganlarga mingyush va xo'rlash elib berayotganligi haqida o'zi bevosita yashagan voqealiklar bilan xalqaroliq axborotlarga oshkora isbot bergan Qozog'iston fuqarosi Umar Bekalining dadisi lagerda shahid qilinganligi ma'lum bo'ldi. Umar Bekalining dadisi 1940-yili 10-ayning 21-kun tug'ilgan bo'lib, o'tgan yildan beri Sharq Turkistonda Xitoy tajovuzchilari tomonidan lagerga tutqun qilingan. Umar Bekalining shundan beri oilasi bilan aloqasi uzilgan bo'lib, 2018-yili 9-ayning 18-kun Xitoylar uni lagerda shahid qilganligi oshkora bo'ldi. Umar Bekalining bildirishicha singlisi bilan inisi marhumning jasadini berishni talab qilgan bo'lsa-mu, biroq Xitoy tajovuzchilari jasadni bermay o'zlari bir taraf qilganligini, dadasining jasadini hech qanday tuqqanlarga ko'rsatmaganligini oshkorildi. Allohdan marhumning shahodatini qabul qilib, gunohlarini kechirishini, yotgan yerini jannat qilib berishini so'raymiz. Anwar Ibrahim Xitoyni Uyg'ur musulmonlarining diniy erkinligini e'tirof qilishga chaqirdi. 19 oktyabr Osiyo Nikkei to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Malayziyaning yuqori darajali qonun kengashi a'zosi Anwar Ibrahim Xitoyni Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning dinini va diniy erkinligini e'tirof qilishga chaqirdi. Xabarda Anwar Ibrahim Kuala Lumpurdagi ishxonasida Osiyo Nikkei muxbirining ziyoratini qabul qilib, Xitoyni Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning dinini va diniy erkinligini e'tirof qilishga chaqirganligi, shuningdek Avstraliyaning elchixonasini Yerusalimga yotkiganligini ayiblaganligi, undan boshqa Anwar Ibrahim yana Sharqiy Osiyodagi davlatlarni Birmadagi arakan musofirlar masalasida Birma doiralariga qattiq besim ishlatishga chaqirganligi bildirildi. Xabarda Anwar Ibrahim muxbirga yana o'zining yaqinda Xitoy doiralaridan Uyg'ur musulmonlarining keng ko'lamli lagerga tutqun qilinishi haqidagi yangi uchurlarni egallaydiganligini, ilgari Uyg'ur musulmonlarining lagerga tutqun qilinish ahvollari haqidagi maydonini Xitoyga oshkorlaganligini, Xitoy doiralari yaqinda bu haqda tushuntirish bermoqchi bo'lganligini bildirgan. Mahathir Muhammad Xitoy bilan Amerikaning savdo urushi bizga manfaat olib kelishi mumkin dedi. 18 oktyabr sabah kezdi xabarda bildirilishicha, Malayziya bosh ministri Mahathir Muhammad Xitoy bilan Amerikaning savdo urushi keskinlashsa, bizga manfaat olib kelishi mumkin degan. Malayziya Millat Majlisida millat vakillarining savollariga javob bergan Malayziya bosh ministri Mahathir Muhammad Amerika bilan Xitoydan iborat xalqaradagi ikki iqtisodiy kuchlik davlat orasidagi savdo urushining boshqa davlatlarga ta'sir ko'rsatish ehtimoli bor ekanligini, bu urushning Malayziyaga ko'rsatadigan ta'siri ijobiy bo'ladiganligini, Amerika Xitoydan qaytirib chiqqan mablag'ini Malayziyaga yotkishi mumkin ekanligini. Undoq bo'lganda Xitoy bilan Amerikaning savdo urushida Malayziyaning manfaat oladiganligini bildirdi. Erkinlik karvoni safari g'alibalik oxirlashdi. 19 oktyabr Xalmurat Uyg'ur boshchiligidagi erkinlik karvonining safari g'alibalik oxirlashdi. Xalmurat Uyg'ur boshchiligida elib berilgan namoyish Finlandiyadan boshlanib, Shvetsiya, Norvegiya, Germaniya, Gollandiya, Fransiya qatorliq davlatlarni aylanib, Belgiyada g'alibalik oxirlashdi. Namoyishning tashkilotchisi Xalmurat Apandi namoyish haqida to'xtalib, bu qadimgi namoyish Yevropaning har qaysi davlatlarida yashayotgan qarindoshlar ichidagi yoshlar va tashkilotlarning zich uyushishi bilan yaxshi davom qilayotdi. Bu namoyish Xitoyga biz Uyg'urlarning qiyinchiliklarini yengib vatan uchun birlashib harakat qila oladigan xalq ekanligimizni namoyon qiladi. Muhimi yoshlarimizning uyg'onishi xalqimizga ega bo'ladiganligimizni ko'rsatadi deganlarni bildirdi. Bu qatim ular besib o'tgan har qaysi davlatdagi Uyg'ur xalqi va rahbarlar namoyishni qo'llab-quvvatlagan hamda ularga hamroh bo'lgan. Xitoy Uyg'urlar masalasida davomli o'zlarini oqlashga urinmoqda. Erkin Asiya Radiosining xabarida bildirilishicha, o'tgan haftalardan buyon Xitoy rejimi lagerlarning mavjudligini e'tirof qilish bilan birga bu joylardagi Uyg'ur tutqunlarining rohatga to'lgan texniki o'g'itish maktablarida
دولت تلی قانون درستیکلری اوگنواتقانلیقنی کوپلاب تشویق قیلغان ایدی. Әмі Қытайның бұ тәшвиқатлары дүния миқиясыда ялғанчылық білін әйіпленіп, ұмымызлік мәсхіреге дұш кәлгендейкен, Қытай режимі арқымы арқыдың өзлерінің тұғыр елді ішкәлілікі хаққыда чөнчі берешке ұрынып келмәкті. Техники өгітіш мәктәпләре нөвәтті дини әсәбелікі қарыштырышта өнімлік тәдбір болмақта деп хұласы чықарды. Мақаледе Шарқы Түркістандегі іжтимаи вә іқтисади тәрәққиятқа тосқын болғышы асаслық амил ixtisoslik emgakchilarining kamchili bo'lishi hamda uyg'urlarning xitoycha saviyasining tövalligi deb ko'rsatilgan. Shu orqali Xitoyning hozir uyg'urlarni mushundoq maktablarda oshu ortiqchiliklar bo'yicha tarbiyalayotganligini uyg'urlar uchun yaxshi ish qilib berganligiga tanglashtirgan. Xitoy xabarlarining 18 oktyabrdagi inglizcha nusxasida bo'lsa, g'arb dunyosidagi dushman kuchlarning Sharq Turkistondagi vaziyatni butunlay burmalab tashviq qilayotganligi qattiq ayiblangan. Shuningdek, Amerikaning muavin prezidenti Mayk Pens davlatimizni dini e'tiqod erkinligiga ziyonkashlik qildi, Xinjiangdagi musulmonlarni qonunsiz tutqun qilib, ularning ming'isini yuyishga tirishdi deb ayiblagan. Bu butunlay to'kmat degan. Buningga ulablar chet el axborotlarida tilga olinayotgan yig'ilish lagerlari degan atalg'uning to'g'ri emasligi, bu lagerlardagi kishilarning amaliyotda texnika o'g'itish maktablarida texnika va xitoycha til o'g'inayotganligini ta'kidlagan. Нью-Йорк почтасы газетасының 18 октябрьдегі санында бу хадисләр қаттық тәнқидленіп, бу мәдениет зур инқилобы дәвриден буянқи әң зулмәтлік бастыру шәкле диелгән. Шуныңдак өткән 2 ел ичидә мушхилдәге аталмыш техники үгитүш мәктәпләргә йыгып алынган 1 миллиондан ошук уйгырның ислам итиқадыны ва уйгыр кимлигини инкар кылышка мәҗбурланып аткынлыгын камалганларның фәрзентләренең Хитаи режиме башкарып аткан дарыл тамларга әвәтлеп аткынлыгын. Мұш сәбәптен Американың Бірләшкен Милләтләр Тәшкилаты тұрышлық баш әлшісі Некки Халейнің тәрбиелеш мәркізі құрылышыны Орвелчі модел деп тәнқитлігенлікіні алахиды тәкітлейді. Қытайның ішкі қысымыда 6 трилион долларлық қарызы барлықы мәлім болды. Әркін Асияның қабірді білдіріліше, Қытайның ұқтысады жәетті еңідін баш көтірген күч деп тәріплін ішіге әгішіп, бұл қыл тәріпләшті тілғі елін майкелген сәлбей тәріплерімі ашқары бұлышқы башылды. 18 октябрь күні әр қайсы чоң ақпарат вастылырды, ғазіркі Қытайның ішкі қысымедегі ерлік хөкеметлерінің қарызыны жәмлігенде, бұның аз дегендімі 6 трилион Америка долларға етідіғалықы хаққыда мұлахизлер берілді. Сауди Чамбереки гезетінің 18 октябрьде елан қылынған бұ ақтыки мақалысы көрсетілішке, Америкадегі алақадар малия мутахассислері бұ халны умумлаштырып, бұ пәкет бізге ашкарланған әхвалның кичиккіні бір парчисы. Бұ хыл қарызның әмәли миқтары бұныңдың нәтче әсі зор болышы мүмкен деген. Өткен мәзгерлерде алақадар мутахассислер бұ ақты пікір баян қылып, Шарқы Түркістандегі сани вә көлімі зор дәрегеде ешіп беріп атқан лагерлер құрылышыға ғайет зор мәбләғ сәріп қылынып атқалықыны, нөветі пүткіл Шарқы Түркістанда ішләп чықарышының тоқташ халетігі чүшіп қалғалықыны тәкітліген еді. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kadar bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kadar program ahırda ekran arası ki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.